78-nji savolga qaraymiz. Bunaqa masala ishladik, lekin hozir men tushuntirib bermoqchiman. 1 minus x, x, y usulida ishladik. Buni hozir diagonal usuliga qo'yib o'rgatmoqchiman. Demak, bizda vodorodga nisbatan zichligi 35 ga teng bo'lgan SO2 va SO3 gazlari mavjud ekan. Bularni vodorodga nisbatan zichligi orqali bularni 1 molning massasini topib olsam bo'ladi. Demak, topib olamiz. 35 ni ko'paytiramiz 2 ga. 70. Ya'ni bularni 1 molning massasi 70 gram keladi, lekin bizda gazlar aralashmasining hajmi 16 litr. Bu endi normal sharoitda berilish kerak, shu joyi qolib ketgan, e'tibor beramiz faqat normal sharoit. Ana endi. Demak, qaychiga qo'yishimiz kerak. Qaychi bu nima? Bizda molar massa bor, bularni o'rtacha molekulyar massa bor va bizda molar massalar bor. SO2 64 gram, SO3 80 gram. Bu nima degani? 64 bilan 80 bo'lgan SO2 va SO3 gazlar aralashmasi aralashtirilgan vaqti o'rtachasi 70 bo'lib qolibdi. Mana shu o'rtachasi o'rtaga qo'yiladi. O'rtacha har doim ikkala tepadagi va pastdagi sondan farq qiladi. Ya'ni 64 va 80 aralashtirilgan vaqti 70 lik paydo bo'lyapti. Bittasidan katta, 64 dan 80 dan kichkina. Va bunda ikki xil son kelib chiqyapti. Sonni qanday topamiz? 80 dan 70 tayiramiz 10. Bu chiqqani agar molar massa qo'yadigan bo'lsak va o'rtacha molekulyar massani qo'ysak, chiqqani har doim mol nisbati bo'ladi. Qanaqa nisbat bo'lar ekan? Mol nisbati. 64 dan 70 tayirsak 6. Mol nisbati 10 ga 6 degani. Mol nisbati degani hajm nisbatiga teng. Bu degani 10 litr SO2 dan aralashtirsak 6 litr SO3 dan aralashtirishimiz kerak degani. Masala shartini ham e'tibor bersanglar, bizga juda qulay bo'lib qoldi. 16 litr chiqdi. Ya'ni 16 litr edi. Demak, 10 litr SO2 ishlatilsa, deymiz, qonun qoida bo'yicha ishlab qo'yamiz. 6 litr SO3 aralashtirilgan vaqti 16 litr aralashma hosil bo'ladi. Lekin bizda qancha bor? 16 litr bor. Mana shunisi bizaga omad kelib qoldi degani. 16 litrida qancha deb topsak, bizda baribir 10 bilan 6 kelib chiqadi. Bizda har doim mana bu 16 bo'lishi mumkin emas. Ya'ni mana bu ikkita son, mana bu ikkala son bir-biriga teng bo'ladi degan joyi yo'q. Masala shartda mana bu 16 emas, misol uchun endi 32 berilganda edi. Mana bu 32 bo'lardi. Bularni topganimda ya'ni diagonaldan 10 litr bo'lsa, 6 litr bundan aralasha jami 16 litr gaz bo'ladi. Lekin bizda masala shartida deb olardik. 32 berilgan bo'lsa, qancha deb topsak, 20, 12 kelib chiqardi. Lekin bizda 32 berilmagan, 16 berilgan. Shu uchun 16 qilib hisoblaganda 6 litr SO3 va 10 litr SO2 bo'ladi. Bu 78-savol yechimi edi.